Ona tabiatni asrash barchamizning unutib bo'lmas vazifamizdir. Buni insoniyat vaqt o'tgani sayin chuqur anglab yetmoqda. Ammo unga zarar yetkazayotganlar ham afsuski uchrab turibdi. Ha, to'g'ri aytasiz. Buxoro viloyat ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish boshqarmasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, Buxoro viloyatida noqonuniy ov qilgan brakonyerlar qo'lga olindi. Ta'kidlanishicha, Buxoro tumanidagi Jayron pitomligi hududida 26 yoshli fuqaro o'z hamtovog'i 65 yoshli fuqaro bilan qo'lbola yoritish chirog'i yordamida yashirin ravishda ov qilgan. Ular ov qilish taqiqlangan hamda davlat tomonidan muhofaza qilinadigan hududdan 5 dona quyon ovlab shaxsiy avtomashinasida harakatlanib ketayotganda tungi nazorat tadbirida boshqarma inspektorlari tomonidan to'xtatilgan. Taqiqlangan muddatda ovlash mumkin bo'lmagan yovvoy tovushqon quyonlarini ovlab yurgan 2 nafar fuqaro aniqlanib, avtomashina inspektorlar tomonidan to'xtatilib, ko'zdan kechirilganda, avtomashina ichida 2 dona ov miltig'i, fuqarolarga tegishli hamda 1 dona qo'lbola kuchli yoritish chirog'i borligi aniqlanib, holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, bugungi kunda brakonyerlarga chora ko'rish maqsadida sud organiga taqdim etishga tayyorlanmoqda. Ayni paytda aniqlangan holat yuzasidan taqiqlangan hududda ov qilgan brakonyerlarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 90-moddasi 4-qismiga muvofiq 2 nafar shaxsga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirilib, surishtiruv ishlari davom etmoqda. Ayrim kimsalarning tabiatga yetkazayotgan zarari ko'ngilni xira qilishi tabiiy holat. Ammo mavjud flora hamda faunani saqlab qolishga hissa qo'shayotgan insonlar ham borligi barchamizni quvontiradi albatta. Xususan, O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan qushlardan biri yo'rg'a tuvaloqni ko'paytirish va tabiatga qo'yib yuborish bo'yicha aniq sa'y-harakatlar boshlab yuborilgan. Qoraqalpog'istonning Qo'ng'irot tumani hududida ham mana shu qushlarning yashashi va ko'payishi uchun imkoniyat yaratilmoqda. Ona tabiatni asrash yo'lidagi ushbu sa'y-harakatlar orolga hayot qaytmoqda shiorida O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish qo'mitasi hamda xalqaro tashkilotlar hamkorligida amalga oshirilayapti. Ma'lumotlarga qaraganda O'zbekistonning hamda tabiatni muhofaza qilish xalqaro uyushmasi Qizil kitobiga kiritilgan yo'rg'a tuvaloqning soni va yashash maydoni 1960-yillardan boshlab qisqara boshlagan. O'tgan 2019-yil mart oyida 2380 2 bosh yo'rg'a tuvaloq Qizilqum cho'li hududiga qo'yib yuborilgan bo'lsa, joriy yil may oyidan shu kunga qadar yana 3540 dona yo'rg'a tuvaloq ona tabiatimizga qo'yib yuborilgan. Xususan Qo'ng'irot tumaniga ham mazkur qushning 500 dan ortig'i ona tabiatga qo'yib yuborildi. Yo'rg'a tuvaloq qushini Qo'ng'irot rayoni ustirt tegishligini jiberib o'tirmiz. Yo'rg'a tuvaloq qushi Qizil kitobga kiritilgan bo'lib, yo'qolish qushlarining biriga kiritildi. Жіберудегі тікарғы мақсат құстардың популяциясын елде ravajlandirib, елде көбейту болып есептеледі. Yo'rg'a tuvaloq O'zbekistondan tashqari Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston, Hindiston davlatlari hududlarida uchraydi. O'zbekistonda mazkur qushni ko'paytirish borasida Navoiy hamda Buxoro viloyatlarida markazlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ushbu markazlarda shu kunga qadar 16 mingdan ziyod qush ona tabiatimizga qo'yib yuborilgan. Endilikda butun dunyoda noyob sanalgan yo'rg'a tuvaloq Qoraqalpog'iston hududida ham erkin tabiat bag'rida ko'paytirilishi ko'zlanmoqda. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabek, Qoraqalpog'iston yoshlar.